Assalomu alaykum. Tish qatorlarining salomatligi nafaqat go'zal tabassum, balki ichki a'zolarimizning ham salomatligida muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki tish qatorlarimizdagi kasalliklar oshqozon, ichak va boshqa a'zolarning kasalliklarini ham keltirib chiqarishi mumkin ekan. Shu boisdan tish qatorlarimizning salomatligiga bolalikdan e'tibor beradigan bo'lsak, foydadan xoli bo'lmaydi. Bugun ko'rsatuvimizda aynan shu kasalliklar haqida kengroq ma'lumot berib o'tib ketamiz. Bolalar orasida qurtlagan tishlar, kariyes ko'payib bormoqda. Ushbu kasallik tarqalishi jihatidan birinchi o'rinda turadi va yuqorida ta'kidlaganimizdek, bolalarda ko'proq uchraydi. Bunga asosiy sabab esa tishlarning to'g'ri va to'liq tozalanmasligidir. Kasallikning o'chog'i asosan jag' tishlariga to'g'ri keladi. Bolalarda jag' tishlari tishlar yuzasining 12% ga teng bo'lishiga qaramay, 80-85% holatda ular kariyesga chalinishga moyil bo'ladi. Bu bolalarda sut chaynov tishlarining nisbatan yumshoq bo'lishi bilan bog'liq. Yangi chiqqan tishlar to'liq mustahkamlanishi uchun 4 yil kerak bo'ladi. Bundan anglash mumkinki, bola 6 yoshga yetgunga qadar tishlarni ehtiyotlash qiyin jarayon. Tishlar chiqishdan boshlab 7 yoshgacha farzandlar tishi ota-onasi yoki qarovchisi tomonidan tozalanishi tavsiya etiladi. Chunki bungacha bolaning qo'l harakatlari tishlarni to'liq tozalash imkonini bermaydi. Afsuslanarlisi, ko'pchilik ota-onalar boladagi sut tishlar tushib, o'rniga yangilari chiqadi, kariyesga uchragan sut tishlarini davolash shart emas degan fikrda bo'lishadi. Holbuki, sut tishlari bola 6-8 oylik ekanida chiqishni boshlaydi va o'rtacha 12-13 yoshda to'liq doimiy tishlarga o'rnini bo'shatib beradi. Bu davr nisbatan qisqa bo'lishiga qaramay, ular bolaning rivojlanishi, keyingi chiqadigan doimiy tishlarning sog'lom bo'lishida muhim rol o'ynaydi. Bolalarda asosiy ko'p shikoyat qilinadigan asosiy ota-onalar xafa bo'ladigan joyi bolalarda kasallik kattaligi nisbatan juda ham tez bo'ladi. Masalan, kattalarda hali kariyes kasalligidan uni asoratiga o'tish uchun ma'lum bir oy, 2 oy vaqt o'tadigan bo'lsa, yosh bolalarda bu narsa juda ham ko'p, daje 3 kun yoki 4 kun ichida bo'lib ketishi mumkin. Kariyesni ota-ona ko'radi, qoraygan tishini 2 kun 3 kundan keyin bola o'zi shikoyat qilishni boshlaydi. Oratda deb unda ota-onani ko'pchilikning vaqti bo'lmaydi. Sababi hozir bitta xonadonda ham ayol ham erkak ishlashga majbur bo'lishyapti-da, ular o'zlaridan ovora bo'ldi, hali oro qoldiradiganlar berishadi deb bu narsa darhol asoratga o'tib ketadi. Shu pulpit holida kelsa, bizga tag'in ham sal vaqtida olib kelsinlar deb hali nervini olib davolovchi shifokorlarimiz to'g'ri berishadi. Lekin periodontitdan asorat bo'ladigan bo'lsa, majbur bo'lamiz olib tashlashga, sababi agar vaqtida tish olinmasa, yiringli protsess bu yumshoq to'qimalarga, parodont to'qimalarga, suyak to'qimalariga o'tib ketishi mumkin va bu narsa juda katta asorat. Bu asorat birinchi o'rinda bolani statsionar davolash, bu kasalxonaga tushishiga sabab bo'lib qoladi. Kompleksda paydo bo'ladi, bola o'z xohlamagan holda shifokorlardan qo'rqadigan bo'lib qoladi va shifokorlarga ishonchi yo'qolib qoladi. Sababi biz majbur bo'lamiz og'rilik holda davolashga. Sababi bolaga kichkina ukol qilaman desangiz ham, bu ham og'rilik narsa bo'ladi va bu shifokordan qo'rqadi. Shuning uchun biz ota-onalarga har doim asosiy beradigan maslahatimiz, agar vaqt topa olsangiz, hech bo'lmasa 6 oyda bir marta ko'rikdan o'tib ketinglar deymiz. Masalan, bolamlar ko'rikdan o'tayotganda bunaqa instrumentni hammasini ko'rsatmaysiz deb bolaga qo'rqitmaslik uchun. Bitta oddiy mana shu zirklan oynachani ko'rsangiz, mana shu oynachada yuzingizni ko'ramiz deysiz. Tishlar shuni ko'rib chiqqaningizda boshlanayotgan kariyesni aniqlay olasiz. Va shunda kichkina o'sha qora nuqtani tozalab, o'sha kerakli plombani qo'yiladi, bola xursand bo'lib ketadi. Og'riqsiz bo'ladigan narsalar bular hammasi. Agar bu narsa bo'lmasa, juda ham tishing chiroyli ekan, vaqtida tishing yuvargansan deb, masalan, kichkina bitta kichkina o'yinchoqlar yoki bir qanaqa bir shirinlik miqdorini bersak, bola xursand bo'ladi-da shu narsa. Demak, doktorga borsam, meni jonimni qiynashmas ekan, ortishmas ekan degan fikr uyg'onadi, bola qo'rqmasdan shifokorga oldiga keladi. Vaqtida shu 6 oyda bir marta qabluziga kelmagandan keyin shu sekin-sekin asoratli boshlanadi. Keyin bizda o'sha bolalarga ota-onalar gigiyenani o'rgatishdi bir xilda vaqt ajratish yoki erinish degan narsalar bo'ladi. O'shani ham shu 6 oyda bir marta kelishganda biz qilinayotgan ishni ozgina korreksiya qila olamiz. Masalan, farzand kelgandan keyin qo'liga zubni o'shotga bersak, u ko'rsatib beradi, mana bunaqa yuvaman. O'sha yerda qolayotgan kamchiliklarimizni sal to'ldirib olamiz. Yo'q, mana bunaqa emas, mana bunaqani ham qo'shsang,
demi atrofida qolib ketayotgan ovqatlar qolmaydi de, sen chin undan ham chiroyli bo'ladi, undan ham ozodi bo'ladi. Tish pasta tanlashotganda ham tish pastasida miyatasi kamroq bo'lish kerak bolada, sababi yalpiz qo'shilgandan keyin ozgina achchiq maza keladi, bolaga yoqmaydi bu narsa. Shuning uchun meyvali tish pastalarini, meva mazasi keladigan tish pastalarini olib berishga harakat qilsa, bola ko'proq o'rganadi. Shu narsa dedi, tish yuvishdaga hol yuradi shu mazani bilish uchun. Yoki bo'lmasa, hali yalpizli bo'lsa, men yugim kelmayapti, og'zim achib ketyapti degan fikr bo'ldi. Ana o'shani to'g'rilab olsa, biz endi bu yoqda o'sha 6 oyda bir marta kelganda korreksiya qilsak, tish yuvishni bola o'zi xolab yuvadi. Men har doim aytaman ota-onalarga bir oy mehnat qilinglar deyman. Bir oy o'sha ertalab kechqurun birga kiringlar deb, birga yuvib, birga chiqinglar. Bola bir oyda bitta anaqaga kirib oladi, rejimga kirib oladi va o'zi xolab o'zi yuvishni boshlaydi. Hali siz bilan menda o'sha shu narsa shakllangandan keyin biz kechasi tishingizni yuvmasak uxlamaymiz. Sababi tiliz har doim g'ash kelaveradi. Har doim borib keyin hamon borib yuvganingizdan keyin tinch uxlaymiz. Sababi og'zingizda hali xushbo'y hid bo'ldi, maza qilib uxlaymiz. Shu narsani bolada ham shu narsani biz shakllantirishimiz kerak bo'ladi. Shunda bizga ketida yurishimiz shart emas, bola o'zi xolab yuvadi. O'sha ovqat yeyotganida mana shu joyimga ovqat kirib qolyapti deb o'zi shikoyat qilish bor ish deydi ota-onaga. Boraylik va kovebni tuzatinglik degan fikr keladi. Sababi u doktorga kelganda o'zi qo'rqmaydi. Biladiki, oldingi safar kelganida faqatgina shu instrument bilan qarab o'sha kichkina plombani qo'yib qo'yibdi. Bolalarimizni ota-onalari tibbiy madaniyatni oldin o'zlarida shakllantirib, keyin shuni o'z farzandlariga singdira olsa, biz shu tish kasalliklari va tish kasalliklaridan kelib chiqadigan asoratlarni oldini olgan bo'lardik. Karies va uning asoratlariga chalinishi, ya'ni patologik o'zgarishlar doimiy tishlarda salbiy iz qoldirishi ilmiy jihatdan isbotlangan. Natijada doimiy tishlar zaiflashib, notekis va boshqa nuqsonlar bilan o'sishi, umuman chiqmay qolishi mumkin. Shu bois karies bilan kurashishning eng samarali yo'li kasallik paydo bo'lmasdan uning oldini olish hisoblanadi. Mana bugungi kunda Covid sharoiti tufayli barcha sohada o'ziga xos bir tajribalar, amaliyot qo'llanildi. Bu borada bolalar stomatologiya sohasida qanday ishlar amalga oshirildi? Pandemiya paytida bizda 5-chi bolalar stomatologiya poliklinikasida shifokorlarni qabuliga yozilgan bolalar ota-onalar bilan kelishadi har doim, bu ma'lum narsa. Bizda odam ko'payib ketish holatlari bo'lar edi. Pandemiya holatida buni oldini olish maqsadida bir-biriga yaqin bo'lmaslik uchun mabodaki kasallangan bo'lsa, kasallik yuqmasligi uchun post tashkil qilib, postda faqat shifo olish uchun kelgan bemorni o'zini kiritadigan holatini qo'ydik yo'lga. Bu bilan nimaga erishdik? Bunda o'sha koridorimizda ortiqcha odam bo'lmasdi. Kelgan bolalar shifokorning oldiga o'zi kirib borardi. Agar yoshlari kichik bo'ladigan bo'lsa, faqat otasi yoki onasi oldida turishga ruxsat berildi. Bu bilan erishgan narsamiz nima bo'ldi? Koridorda kutib o'tirgan paytida bir-biriga yuqmaslik va kasallikni oldini olish asosiy maqsadimiz bo'lib chiqdi. Agardaki bemor issig'i ko'tarilgan bo'lsa, buni kirish jarayonida har birta o'lchaydigan o'lchagichlarimiz bor. Bundan tashqari izolyator xonamiz bor. İzolyator xonamizda yana bir bosqichdan o'tkazib, agar darajasi yuqori daraja ko'tarilgan bo'lsa, unda oilaviy poliklinikaga qaysi oilaviy poliklinikaga biriktirilgan bo'lsa, ana shu oilaviy poliklinika bilan birla bog'lanib turib, ularning shifokorligini konsultatsiyasini olgandan so'ng qabulga kiritishni yo'lga qo'yganmiz. Endi mana ba'zi paytlarda mana karantin sharoitlarida faqatgina shoshilinch stomatolog yordam ko'rsatildi. Demak, mana shu bolalar stomatologiyasida ham xuddi shunday yondashildimi yo boshqa yordamlar ham ko'rsatildimi? Bizda karantin paytida ishxonamizda faoliyat to'liq ko'rsatdik. Shoshilinchga kelgan bemorlarga bo'ldi holatlar, ularni poliklinikadan tashqari agar kelish imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa, ularni borib uyida ko'rishni faqat konsultatsiya tariqasida. Nimaga deganda bizda bor mashinalarni kattaligi bor, ularni olib borish imkoniyati bo'lmasligi sababligi borib bemorlarda davo ishlarini olib borishdi.
Bilasiz ki COVID-19 bilen zararlangan odam her kıl şaroitlarda başka odamga yuqtirishi mümkün. Ama lekin halk orasida bazı bir gap sözler payda bo'ldi ki go'yoki stomatologiyadan bu kasallikni yuqtirib olish mümkün ekan degan. Mutaxassis sifatida bunga siz qanday munosabat bildirasiz? Bu hozir pandemiya holatimiz deb savol beryapsiz. Buni nafaqat hozir pandemiya paradida, boshqa holatda ham bizda stomatologiya shifokorlari bemorni davolayotganda oraliq qismida 20-30 santimetr qolgan jarayonda davolanadi. Bu tabiiy holki yuqish kasallikni yuqish holati kuchli bo'ladi. Demak, shuni bemordan shifokorga yuqish ehtimoli. Bemordan shifokorga, shifokordan bemorga, lekin shifokorda yo'qligini aniq bilamiz. Nima deganda har kuni shifokor ishga kelayotganda darajasi o'lchanadi, holati ko'rinadi, bilinadi. Lekin bemorlarda kelgan holatida agar boshlang'ich paytda bo'lsa, bemor bilmay qolgan bo'lsa buni, shuning uchun ulardan bemorlardan shifokorlarga o'tish, kasallikni o'tish oldini olish maqsadida haligi gapirib o'tgandek, shifokorlarimizga to'liq kiyim anjonlari bilan qabul qilishdi. Undan tashqari shifokorlarimizda bizni tilimizda ekran deb aytiladi. Shunda to'liq oldini yopib turadigan oynali tutqichimiz bor. Ana shu orqali ko'rinadi. Ko'z bemor ko'radi, burun og'izga holatga yaqinlash umuman bo'lmaydi, yon boshlarni yopib narsa bo'ladi. Ana shu to'liq kasallikni yuqtirish oldini oladi. Demak, siz mutaxassis sifatida aytishingiz mumkin, nafaqat stomatologiya, ehtiyotsizlik qilinsa, boshqa sohalarda ham buni yuqtirib olish ehtimolligi bor. Ehtimoli kattada. Lekin bu ehtimol stomatologiyada kattaroq. Qolaversa, bizning sanitariyada har bir stomatologiyada ishlatgan asbob-uskunalarimiz har biri to'liq sterilizatsiyadan o'tgan. Buni biz o'zimiz har kun nazorat qilamiz. Nazoratdan chiqilgandan keyin ko'rib tarqatiladi. O'tsasdan zararlantirish xonasidan chiqqandan keyin har bitta xonamizda bizning shkafchalarimiz bor, zararlantirish qilib o'sha yerga qo'yiladi. Bularga biz to'liq imon bo'lganimizdan keyin faqat bizga qoladigan narsamiz bizning oldimizda kelayotgan bemordan kasallik yuqtirmaslik va boshqalarga taqamaslik oldini olish. Demak, nafaqat stomatologiya, agar ehtiyotsizlik qilinadigan bo'lsa, boshqa sohada ham bu kasallikni yuqtirib olish ehtimoli ko'p, shundaymi? Ehtimoli ko'p bo'ladi, albatta. Boshqa sohalarda ham bu ko'p narsa uchrashi mumkin. Nafaqat boshqa soha shifokorlarda, ko'cha holatida, yurgan holatida, mana shu har bir reklamalar qilib turibdi, magazinlarga kirayotgan holatida, agar inson o'zini o'zi himoya qilmaydigan bo'lsa, unda ko'chaga chiqqan holatda qayerga bormasdan o'sha yerda yuqtirib olishi mumkin. Oldini olish uchun niqobga katta e'tibor berishimiz kerak. Mana shuni nafaqat bizga aytganimizda, nafaqat televiziyaning orqasida aytilganda, har bir insonni o'zi ongi bilan o'zi taqib yurishi shart deb o'ylayman. Nimaga deganda, u inson ham o'zini, ham oila a'zolarini kasallikni oldini olganda bo'lib chiqadi. Bugungi kunda mana oilalarimizda, demak, shu bolalarimizni tish qatorlariga e'tibor alohida bir o'rin tutmoqda. Mana siz mutaxassis sifatida mana shunga qanday baho berasiz? Bugungi kunda mana shu stomatologiya sohasida tibbiy madaniyat qay darajada yuksalib bormoqda? Ko'pchilik ichi bilishadi bu narsani. Har bir kasallik og'iz bo'shlig'ida oyna orqali ko'rinadi deb aytishadi. Tish ham xuddi shunday og'iz bo'shlig'ida joylashgan. Endi bizda bolalar stomatologiyasi. Bolalar stomatologiyasi qanday bo'lish kerak? Bolalar ko'pincha bilmasdan turib yig'laydi, biladigan kishini ko'rsatishi mumkin, bilmaydigani bezovta qotib deb yig'lash bo'lishi mumkin. Shuning uchun avvalambor bizlarda ota-onalarga kelganlarida har bir shifokorimiz aytib o'tirishadi. Bolalaringizga qarab turing, ko'ring, og'izda bir qora nuqta bo'ladigan bo'lsa tishida, o'shanda olib keling deb aytiladi. Bundan tashqari, hozir bizani tumanimizda, Olmazor tumanimizda 33 ta maktab bor. 33 ta maktabdan hozirgi kunda 8 ta maktabimiz to'liq stomatologiya xonasi jihozlangan. U yerda bizlarning shifokorlarimizga faoliyat ko'rsatishadi. Ana bunda biz nimaga erishamiz? Bunda har bir sinflarga bizning shifokorimiz borib, o'shalar o'qituvchilariga muallimligi etishadi, guruppa-guruppa qilib olib kelishadi bolalarni. Shunda og'iz bo'shlig'ida tishqi qattiq to'qimasda hosil bo'lgan, yaratilayotgan kasallikni oldini olish maqsadida ko'rib chiqadi shifokorimiz. Ana u yerda maktablarda oldini olib, o'sha yerda davosini boshlashadi, lekin maktab sharoitida qilib bo'ladigan davolashlari bor, qilib bo'lmaydigan davolashlari bor. Agar maktab sharoitida qilib bo'lmaydigan bo'lsa, ota-onasi qo'llariga yo'llanma berib turib, bu yo'llanma bilan bizni poliklinik shifoxonamizga kelishadi.
Demek bu karies kasalligini oldini olish maktabdan. Maktabni o'zidan boshlanadi. Shu ota-onalar bilan qanday munosabat o'rnatiladi? Ota-onalarda bitta bir holat bo'lish kerakki, bola hali gapirotdimki, bola og'riq bo'lsa yig'lab beradi. Yig'liydi va undan keyin shikoyat qilib og'riyapti deb aytadi. Lekin karies holati boshlang'ich holatida bu yerda og'riq bo'lmaydi. Faqat tish yuzasida tishlarni qattiq to'qima yuzalarda qora nuqta hosil bo'lishdan boshlanadi. Bunda og'riq sezilmaydi. Issiq, sovuqqa, shirinlikka hech qanday og'riq bo'lmaydi. Shuning uchun buni ko'rish, bilish faqat shifokorga taalluqli bo'lgani uchun maktablarda mana bu narsani biz yanada kengaytirishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Endi aynan mana maktablarda juda ham yaxshi bu profilaktik ko'riklarni tashkil qilingan. Mana shu ota-onalarga qanday siz mutaxassis sifatida maslahat bera olasiz? Bundan tashqari, hozir gapirgandan tashqari biz ota-onalarni bir har bir maktabimizda kvartal-kvartalda ota-onalar bilan birgalikda yig'ilish paytida bizani o'zimiz ham ishtirok etishni yo'lga qo'yganmiz. Shunda bizni shifokorimiz tarafdan, o'zimiz taraflarimizdan ota-onalarga tish qattiq to'qimasini qanday ularni oldini kasalligini oldini olish va qanday saqlashni o'sha yerni o'zida, maktabni o'zida o'sha tushuntirishlar olib boriladi. Albatta kattalar agar tishlari og'riydigan bo'lsa, qachon va qaysi paytda shifokorga murojaat qilish kerakligini bilishadi. Mana kattalar stomatologiyasi bilan bolalar stomatologiyasining o'rtasida qanday farq bor? Kattalarda bu rivojlanganda bir narsani gapirib o'tishim kerak bo'ladi. Insoniyatda og'riq paydo bo'lgandan keyin ko'pincha murojaat qilishadi. Kattalarda ularda ko'rish, kuzatish holatlari o'ziga bog'liqligi ma'lum. Lekin bolalarda, bolalarimizni mana o'sib ketayotgan bolalarimizni ularni qanaqa tarzda og'iz bo'shlig'i, nafaqat og'iz bo'shlig'i, o'zining sog'lig'ini qandoq bilish uchun otalar, onalar, bobolar, oilalari hammalarga simlarni ko'rsatib, o'rgatib berish kerak bo'ladi. Mana o'zimizda ham har doim tishni parashokini oldikmi, tishni shotkasini oldikmi deb tushganda bolalarga ko'rsatamiz. Va necha mahalda asosiy bizga kelgan bolalarda har bir shifokorlarimiz so'rashadi, og'iz bo'shlig'ida tishlaringizni siz necha marta tozalaysiz deb onasidan, bolasidan, o'zidan so'rattiramiz. Ko'pincha holatda deyishadiki, yo'q, men bir marotaba tozalayman buni deb bola gapiradi. Shu holatlarda yo'q, bir marotaba emas, ikki marotaba tozalang. Albatta, ovqatdan keyingi holatda tozalash imkoniyati ko'p bo'ladigan bo'lsa, u juda ham foydali. Nafaqat ertalab kechqurunga har bitta ovqat qabul qilgandan keyin agar tozalashlarni olib boriladigan bo'lsa, tish qattiq to'qimalarini, u juda ham foydali bo'lib chiqadi. Ko'p ota-onalarimiz, ko'pchiligi, hammasi deb aytganim yo'q, ko'pchiligi o'ylashadi, xayol qilishadiki, bu sut tishlari deyshadi. Undan keyin xalqimizda gap yuradi, bu vaqtincha tishlar degan gaplar deyshadi. Ana shu bu sut tishimi, vaqtincha tishimi qanday bo'lishi qat'iy nazar ularni sog'lig'ini o'ylashimiz juda ham shart. Nimaga deganda, unda boshlangan kasallik buni shifokorlarimiz hammaligisi bilishadi. Tish sut tishlarimizni ildizlari so'rilib ketish holati tez bo'ladi. So'rilib ketgandan keyin ildizlari doimiy chiqotgan tishlarimiz yuzalariga kasallik o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun hech qachon sut tishlari tushib ketadi, sut tishlari vaqtinchalik degan narsani ota-onalarni miyasiga qo'yib qo'yishimiz kerak, bular bilishligisi kerak. Kichkinagina nuqtacha zararlanish holati bo'ldimi, albatta kelib uni shifokorga ko'rsatishlar shart. Endi mana bugungi kunda tibbiy madaniyatni oshirish borasida ko'plab so'z yuritilmoqda. Mana shu tibbiy madaniyatni bolalarda necha yoshdan boshlab shakllantirish kerak? Tibbiy madaniyatni shakllantirish uchun bizani holatimizga tishga taalluqli bo'lgani uchun sohamizga bolalarda tishni holati, tishni paydo bo'lgandan ularga o'qitirish boshlanishi kerak. 6 oylikda tishlar o'zi ko'rina boshlashadi. Lekin u holatda bizga tozalattirib, tozalatish, shotkalarni tozalash hali imkoniyati bo'lmaganligi sababli, lekin bolalar uni tushunishadi, bilishadi, ota, ona bilan quyi urish kerak. Ana tishni holati keyin tozalashga kelgan paytlarida ularni necha mahal tozalashtirish va qanday tozalashtirish, qay holatda tozalashtirishni har bittasini bilib olib, ota-onani o'zi o'rganib, bolalarga ko'rsatsa afzal deb bo'lardi. Oilada aytish kerakki, tish og'rig'ini hech qachon bo'lmaydi, oldini olsang, og'riqsang kelmaydi degan narsani bolaning miyasiga quyib qo'yish kerak. Bizada nima holat bo'lgan? Bizani muassasamizga kirib kelayotganda shifokorlarimizni har kunga bo'lib chiqqanmiz, nima ma'noda bo'lib chiqqanmiz? Navbatchilik ma'nosida kelayotgan ota-ona ro'yxatxonadan keyin
shifoxonadagi o'ziga navbatchi shifokorni oldiga kirib, shotda nima holatda, nima uchun kelganini bilib aniqlab olish uchun alohida xonalar qo'yganmiz. Bu nimani oldini oladi? Kelayotgan ota-onani vaqtini ketkizmaslik. Va kelgan ota-ona bolalarini davolash uchun kelayotganda davo uchun prosta bir dori qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam tishni qattiq to'qimasiga, yoki bo'lmasam shilliq qavati zararlangan bo'lishi mumkin. Shilliq qavati zararlangan bo'ladigan bo'lsa boshqa xonaga kiriladi. Agar tishni uje davolash jarayoniga imkon bo'lmaydigan bo'lsa jarrohga murojaat qilish kerak bo'ladi. Jarroh xonasi bo'lishi kerak. Jarrohga kirish uchun aniq olinadimi, olinmasligi uchun buni oldini olish uchun ringen xonasiga kirinadi. Mana shularda har bitta xonani oldida ota-ona vaqtini ketkizmaslik uchun biza xonalar ajratganmiz, shu xonalarda shifokorlarimiz aniq-aniq aytishadi. Mana siz keldingiz, siz hozir ringenga borasiz. Siz jarrohni oldiga borasiz, siz davolovchi xonaga oldiga borasiz, siz parodontologga borasiz bo'lib beriladi. Mana bundan bizda birinchi galda tirbandlikni oldini olib yo'q qildik. Ikkinchi holatda bolalarni, ota-onalarni, olib kelayotgan ota-onalarni har bitta ota-onalar ishlaydi, bilan qama xabarimiz bor bundan, o'shalarning vaqtini ko'p ketmasligini oldini oldik. Bolalarda bir narsani gapirib o'tishim kerak, tish kasalliklari juda tez tarqaladi. Va tez jarayonda o'sha hali gapirib o'tgandagi qora nuqtadan tishni yo'qotib qo'yish holatimizga tez jarayon tez vaqtda ketib qolishi mumkin. Shuning uchun buni oldini olish maqsadida maktablarimiz bizani tumanimizda hozir 33 ta maktabimiz bor. 33 ta maktabda 8 tasi faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, bundan da ortiq yana maktablarda stomatolog xonani ko'paytirib, o'sha tish qattiq to'qimasi zararlanishini oldini olishni birinchi galda maqsad qilib qo'yishimiz kerak. Bolalardagi kariyesning oldini olish uchun sut tishlarini germetiklar bilan plombalash va bu amaliyotni 3 yoshli, ya'ni barcha sut tishlari chiqib bo'lgan bolalardan boshlash zarur. Bu tish yallig'lanish, flegmona, periostit, astemiyelit kabi kasalliklarni davolashga ketadigan xarajatlarni kamaytirishi barobarida turli yuqumli kasalliklarga duchor bo'lish xavfidan ham himoyalaydi. Qan qizim og'zingni och. Qachondan beri tishing og'riyapti qizim? 2 kundan beri og'riyapti. Uyda nima qildingizlar? Uyda nima qilding og'riganda? Oyimga aytdim. Oyinga aytding, bo'ldi, dorilar ichdingizlarmi? Nima dori ichding? Og'riq qoldiruvchimi? Qoldimi aka? Bolalarda sut tishlarini erta olinishi asosan og'iz bo'shlig'i gigiyenasiga rioya qilmaslik va karies va uning asoratlarini o'z vaqtida davolamaslik sababidan olinishgacha olib kelinadi. Bunda tishdagi hosil bo'lgan yering tish atrofi to'qimalariga tarqalish bilan namoyon bo'ladi va shundan so'ng bolalarda osteomiyelit kasalligi, ya'ni suyakda yeringli yallig'lanish tarqalishi bilan kechadigan jarayon boshlanadi. Bunday bemorlarimiz statsionar davoga muhtoj bo'lishadi. Bolalarimiz bu statsionar davogacha yetib bormasliklari uchun karies va uning asoratlarini o'z vaqtida davolab, og'iz bo'shlig'i gigiyenasiga to'liq rioya qilishlari kerak. Bordiyo sut tishlar tushmay, doimiy tishlar uning ortidan chiqib kelayotgan bo'lsa, albatta kichkintoyni stomatologga olib boring. Sut tishlar ildizi so'rilish jarayonida bo'lgani uchun ularni olib tashlash qiyin emas. Shundan so'ng doimiy tishlar o'z o'rnini egallaydi. Farzandingiz tishlari ikki qator o'sayotgan bo'lsa, xavotir olmang. Bu bola tishlamiga ta'sir etmaydi. Ular kelishib, hamma o'z o'rnini topib oladi. Shunchaki unga mutaxassis ko'rigi va vaqt kerak xolos. Aslan bolalar bizda kuchli og'riq bezovta qilganligi sababli murojaat qilishadi. Buning asosiy sababi og'iz bo'shlig'i gigiyenasiga to'liq rioya qilmaslik, kariesni o'z vaqtida davolamaslik natijasida uning asorati bilan bizga murojaat qilib kelishadi. Mana bu bemorimiz ham shu shunday kasallik bilan murojaat qilib keldi. Kariesni o'z vaqtida davolanmagandan so'ng yeringli yallig'lanish jarayoni boshlanadi. Bu yeringli yallig'lanish tish atrof to'qimasiga tarqalish bilan namoyon bo'ladi. Bu parodont to'qimasi atrofida va suyak to'qimasida tarqaladi. Bunda suyak to'qimasiga tarqalganda bizda osteomiyelit suyakning o'tkir yallig'lanishi boshlanadi. Bunday bemorlarimiz
stasyonar davoga muhtoj bo'lishadi. Ko'pchilik ota-onalarimiz bu tishlar sut tishlar deb beparvolik qilishadi. Buning natijasida tishlarni erta yo'qotilishiga olib kelinadi. Bu sut tishlarni erta yo'qotilishi keyinchalik turli asoratlar bilan namoyon bo'ladi. Bu tish qatori nuqsonlari jag' deformatsiyalarigacha olib kelishi mumkin. O'z vaqtida davolanmagan tish astemiyalikka olib kelinadi. Astemiyalik o'tkir va surunkali jarayonlarga bo'linadi. O'tkir jarayonda o'sha yallig'langan o'choq ochiladi, sababchi tishlar olinadi. Keyinchalik agar jarayon surunkali jarayonga o'tadigan bo'lsa, bu suyakni destruksiyasi bilan kechadigan jarayon hisoblanib, suyakning bir qismi nekrozga uchrab sekvestra hosil bo'ladi va keyingi etap sekvestrektomiya operatsiyasi bilan tugaydi. Bu bolamizda nuqsonga chaqiradi, yuz deformatsiyasi olib keladi. Mana bemorimizda 5 yil oldin surunkali astemiyalik boshlangan. Shundan keyin jag' tanasining yarmisi olib tashlangan. Mana hozirgi kunda 5 yildan so'ng mana jag' implanti bilan jag' tanasi tiklangan. Bunday holatlar bolalarning psixologiyasiga, umumiy o'sish va rivojlanishiga, ruhiyatiga katta ta'sir qiladi. Shu sababli bolalarni o'z vaqtida og'iz bo'shliq sanatsiyasiga e'tibor berib, karies va uning asoratlarini erta oldini olishni tavsiya qilaman. Bolalar tishi ko'pgina sabablarga ko'ra noto'g'ri joylashadi. Bu sabablarning asosiylari quyidagilardan iborat. Birinchisi, zararli odatlar. Barmoqni, tilni so'rish, har xil narsalarni tishlab yurish, qo'lni musht qilib, yuzga qo'yib uxlash, stulda qiyshayib o'tirib uxlash va boshqalar. Ikkinchisi, nafas olishning buzilishi. Adenoidlar, burun to'siqlarining qiyshayishi, yutqin, yutganda til lablarni va lunchni turtib turishi. Chaynash, istar istamay chaynash, yumshoq taomlar iste'mol qilish, gapirish funksiyalarining buzilishi, lab va til yuganchasining qisqaligi. Uchinchisi, tishlarni vaqtida davolatmaslik, ularning erta yemirilishi, sut tishlar va doimiy tishlarning vaqtidan ilgari tushib ketishi. Doimiy tishlar chiqquncha sut tishlar turadigan bo'lsa, yangi tish o'z o'rnidan chiqmaydi va tish qatori noto'g'ri rivojlanadi. Tishlar, ayniqsa bolalar tishi fiziologik jihatdan harakatlanish qobiliyatiga ega bo'ladi va bu har xil apparatlardan foydalanib, tishlarni u yoki bu tomonga surishga imkon beradi. Yana hozir bizga ko'proq ota-onalar murojaat qilishadi. Bu doktor, bu sut tishlari ekan. Bular tegida tish bormi? Bor, chiqadimi? Chiqadi. Uni bilan olib tashlab qolaylik. Biz 2 marta, 3 marta kelib ovora bo'lmaylik. Vaqtimiz kam deyishadi, boshqa deyishadi. Biz ularga shu narsani tushuntirishga harakat qilamiz. O'z vaqtida davolanib, o'z vaqtida joy almashgan tishlar to'g'ri shakllanib, to'g'ri chiqib, tekis bo'lib chiqadi va u ham bir nima deydi, husnli ko'rki bo'lib, o'shaning uchun tekis chiqqani ma'qul. Keyinchalik katta ovora garchiliklar, ko'p marta kelishlardan qaytanga 2-3 marta kelib shuni oldini olsa bo'ladi. Qiyshiq tishlarni to'g'rilash uchun albatta ortodont vrachga borish kerak. Buning uchun ortodont vrach maxsus apparat tayyorlaydi va uni qiyshiq tishga qo'llab, ta'sirini muntazam tekshirib boradi. Ba'zi qiyshiq tishlar ertaroq to'g'rilanadi, boshqasining to'g'rilanishi uzoqqa cho'ziladi. Bolaning tishlari qiyshiq qing'ir chiqqan bo'lsa, yaxshisi uni tish va jag'lari shakllanib bo'lmasdan oldin, ya'ni bola hali yoshligida to'g'rilatgan ma'qul. Endi tishlarni baribir qaysidir ma'noda vaqtli olinishi bor, vaqtli tushib ketishi bor. Ba'zi bir sabablarga ko'ra bo'lgandan keyin tishlarning doimiy tishlarning chiqishida ba'zi bir nuqsonlar paydo bo'ladi. Bu nuqsonlarni davolashda hozir ortodontiya fani juda ham rivojlanib ketdi. Oldingi mana bunday plastmassalarda mana ko'rasizlar, shularda davolanardi. Hozir endi briket sistemalari chiqqan. Briket sistemalari bular juda ko'rinishi oddiy bo'lgan bilan, lekin har qanday murakkab ishlarni bajara oladi, har qanday anomaliyani to'g'rilay oladi. Lekin bularni biz bir 11-12 yoshdan keyin bolalarga ishlata olamiz. Chunki bu ularni mana bu 6-chi tishlari bor. 6-chi doimiy tishlar 5,5 yoshda chiqadi va ularni shakllanish muddati 10, 11-12 yoshgacha davom etadi. Shuning uchun 11-12 yoshdan qilamiz, chunki 6-chi tishlarga ularga tayanch nuqtasi hisoblanadi briket uchun. Mana shuning uchun ularni 11-12 yoshdan tavsiya qilamiz kelishligini va o'sha briket sistemasini ishlatishni. Endi ba'zi bir hollarda bular 15 yoshda ham, 18-20 yoshda ham
murojaat qilishlari mumkin, lekin bu briket sistemasini ta'sir muddatini uzaytirib yuboradi. Yoshlarda masalan 1 yil, 1 yarim, 2 yilda to'g'ri shakllanishga olib keladigan briket sistemasi ularda 4 yil, 5 yil, 6 yilga cho'zilishi mumkin. Shuning uchun ularni vaqtroq ortodontga murojaat qilishlarini so'ragan bo'lardim. Vitaminli oziq-ovqatlar, meva va sabzavotlar, kalsiyga boy mahsulotlar organizmning barcha a'zolari salomatligiga qalqon bo'lib xizmat qiladi. Onalar bolaga go'shtni iloji boricha maydalab, meva va sabzavotlarni blenderda ezib berishni ma'qul ko'radi. Ammo bola sabzi, bodring va olmalarni qarsillatib tishlab yeyish kerak. Ovqatni chaynab yesa, bolaning tishlari o'z-o'zidan tozalanib turadi. Kuchli hamda mustahkam bo'lib o'sadi. Shuningdek, bolalarga kalsiyga boy mahsulotlarni berishni ham unutmang. Tishlaringiz hech qachon og'rimasin. Bebaho boyligingizni asrab avaylang. Xayr, omon bo'ling.